Dorixonalar aslida inson salomatligini ta'minlash, ularning darddan forig' bo'lishlari uchun xizmat qiladi. Afsuski, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar oramizda uchrayotgani achinarli hol. 2020-yilning 15-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan Toshkent shahar Mirobod tumanidagi dorixonalardan birida tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida dorixona mudiri 2 dona Regapen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasini 80 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida ushlangan. Mazkur dorixonadan 275 dona lir 181 dona Regapen va 75 dona Tropikamid dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. Hozirda olingan ashyoviy dalillar manbasini aniqlashga qaratilgan tezkor ishlar davom ettirilmoqda. Bu kabi holatlardan so'ng farzandlarimizni dorixonaga yuborayotganda ham uni nazorat qilish kerakligi o'ylantiradi. Agar sizda ham shu kabi holatlar yuzasidan ma'lumot mavjud bo'lsa, zudlik bilan ichki ishlar organlariga murojaat qiling.